Assalomu alaykum aziz Zangor FM kanalim obunachilari va kuzatuvchilari. Bugun mana jiyanim Abdurahimova Mohinurni FM kompaniyasidan zakazlarini oldik. Ularni hozir o'z egalariga yetkazamiz. Shu sababli pochtani o'zida sizlarga qisqacha video qilishga qaror qildim. Va bu yerda bizda zakazlarimiz Eklat stil erkaklar duxisi. İkinci şagımız için malakul miyot, şampun ve krem geldiyle duşamız. Ve aksiya boyunca 6 pomada, 6 tuş ve 6 xil tondagi tonali kremlarımızı, yani 6 nabur zakaz berganmiz. 100 ballik zakaz olganimiz uchun esa Enigma duxisini 100 ball evaziga 25 000 so'mga olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Bundan tashqari, balimizni to'ldirish uchun 2 ball yetmagan edi. Vanderlab kol kremini zakaz urdik. Yo'l kremi evaziga esa yangi Love Nature seriyasidan marmelad skrapini yo'l kremi evaziga 50 900 so'mga olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Va biz zakazimizga qo'shimcha 16 va 17 kataloglarimiz va bu yerda 14 katalogda rekrutimiz uchun kompaniyaning sovg'asi hamyon hamda klatch sumkamizni 3 rekrut uchun sovg'aga olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Azizlar, pochta bo'lgani uchun juda ham odam ko'p, shu sababli videoni qisqaroq qilaman. Mana shu ko'rib turgan mahsulotlar sizlarga albatta 5 kunda tez vaqt orasida yetkaziladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'linglar.